Insonni tushkunlik botqog'iga botiradigan ham uning hayotga intilishini, jamiyatga, davlatga va kelajakka ishonchini mustahkamlaydigan omillardan biri ham aynan uy-joy bilan bog'liq. Shu bois ham mamlakatimizda amalga oshirilayotgan insonparvarlik siyosati ijtimoiy himoyaga muhtoj nogironligi bo'lgan, mehnatga layoqatlilik darajasi cheklangan, yetimlikning og'ir iztiroblarini boshidan o'tkazgan insonlarning eng birlamchi hayotiy ehtiyoji, muqim turar joy bilan ta'minlash borasidagi ishlarda ham o'z amaliy ifodasini topmoqda. Prezidentimizning virtual va xalq qabulxonalariga Samarqand viloyatidan kelib tushayotgan murojaatlar tahlilidan viloyatda ham aynan shunday toifadagi ko'plab insonlar muqim turar joy bilan bog'liq muammolar girdobida yashayotgani ma'lum bo'ldi. Viloyatda 2017 yili kam ta'minlangan, mehnatga layoqatsiz hamda nogironligi bor fuqarolardan 142 oila uy-joy bilan ta'minlangan edi. Bu yil ham bu ezgu sa'y harakatlar katta kuch-g'ayrat bilan davom ettirilmoqda. Samarqand transport va kommunal xo'jalik kasb-hunar kolleji tasarrufida bo'lgan foydalanilmasdan bo'sh turgan 3 qavatli binoning zamonaviy asosda ta'mirlanib, shinam turar joyga aylantirilgani ham bu boradagi yana bir amaliy va dadil qadam bo'ldi. Kuni kecha mebel va boshqa uy jihozlari bilan ta'minlangan 52 o'rinli mazkur turar joy nogironligi bo'lgan 25 nafar, ota-onasiz ulg'aygan 4 nafar insonlarga hamda ijtimoiy himoyaga muhtoj 23 oilaga yashash huquqi bilan topshirildi. Ikkinchi guruh nogironi Suhrob To'raqulov Samarqand shahri Xo'ja Zudmurod mahallasi 2-tor ko'chadagi mana bu katalakdek hovlida ota-onasi, aka-ukalari, xullas 11 kishi birga yashardi. Sharoit ham hamin qadar edi. Suhrob To'raqulovning prezident virtual qabulxonasiga murojaati qanoatlantirilib, unga alohida turar joy ajratildi. Samarqand shahridagi G'iyosiddin Jamshid mahallasida yashovchi Shohruh Jahonov 2-chi guruh nogironi bo'lishiga qaramasdan teleradio jihozlarini ta'mirlash bilan shug'ullanadi, ammo bir hovlida 6-7 kishi yashagani, qolaversa uyning ma'lum bir qismi yashash uchun yaroqsiz bo'lgani ularga katta qiyinchilik tug'dirayotgan edi. Zamonaviy shinam turar joy bilan ta'minlangani nafaqat uning, balki oila a'zolarining ham qalbiga quvonch bag'ishladi. Birinchi guruh nogironlari Sergey Badadyan va Firuza Tohirova oila qurgandan buyon uy-joyga katta ehtiyoj bilan yashayotgan edi. Prezidentimizning xalq qabulxonasiga shu masalada yordam so'rab murojaat qilgandan so'ng ularning ham ko'p yillik muammosiga yechim topildi. Bugun biz uchun juda ham hayajonli kun, chunki men va meni turmush o'rtog'im shu kungacha uy masalasida muhtoj bo'lib kelyotgandik. Bugun bir xonali uyga ega bo'ldik. Bizga berilgan uy hamma sharoitlarga ega. Insonlarning qadr-qimmati ulug' bo'lgan O'zbekistonda yashayotganimdan juda xursandman. Bizga berilgan mana shu shart-sharoit, chiroyli shinam uylar nasib qilgandan juda ham xursandman. Prezidentimizga kattakon rahmat. Samarqand shahridagi Toji Mahalla mahallasida yashovchi birinchi guruh nogironi Solih Haqqulov hayot go'zalligini ko'rish baxtidan bebahra bo'lsa-da, prezidentimizning yuksak e'tibori va g'amxo'rligini qalb ko'zi bilan teran ko'rib anglab turibdi. Kichkinagina uyda ota-onasi bilan yashab kelgan Solih Haqqulov ham bugun oilasi bilan alohida va muqim turar joyga ega bo'ldi. Haqiqatan shu bir xonali uyda ikkita oila bo'lib yashardik. Shunaqa shinam uylarga hali beri erisholmasa kerak degan umidda yurardik. Prezidentimizning mana e'tiborlari, g'amxo'rliklar tufayli tasavvurim chinga aylandi. Haqiqatan mana zamonaviy jihozlar bilan jihozlangan shinam uylarga ega bo'ldik. Mazkur zamonaviy turar joyda bir inson, bir oila hayotdan rozi bo'lib yashashi uchun barcha shart-sharoit yaratilgan. Ayniqsa, xonadonlarda gaz plitasi, oshxona mebeli, isitish tarmog'i mavjudligi uy bekalarini xursand qilmoqda. Oila bekasi uchun bundan ortiq yana nima kerak? Oshxonada gaz plitalar, kuxni shkaflar, rakvina, hamma narsa muhayyo. Bir narsa deyishga to'g'risi tilim ojizda. Avval bir xonali uyda 7 kishi istiqomat qilardik. Mana o'zimizni yorug' shinam uyimizga, xonadonimizga ega bo'lib turibmiz. Farzandlarimizni elga, yurtga xizmat qiladigan, jamiyatga, jamiyat koriga yaraydigan farzandlar qilib tarbiya qilamiz, Xudo xohlasa.
Uyning birinchi qavatida tibbiyot xonasi, kutubxona, ma'naviyat va ma'rifat xonalari tashkil qilingan. Bu uyda tikuvchilik sexi ham tashkil qilinib, 10 dona zamonaviy tikuv mashinasi o'rnatildi. Bu ayniqsa nogironligi bo'lgan ayollarga turar joyini o'zida ishlash va barqaror daromad topishda katta imkoniyatdir. Yangi uy atrofi obodonlashtirilib, ko'plab manzarali daraxt ko'chatlari, gullar ekildi, zamonaviy bolalar maydonchalari va dam olish ayvoni barpo qilindi. Yangi turar joy sohib va sohibalarini qutlash uchun kelganlarning samimiy tilaklari, kechagina kimsasiz va zerikarli bu oshyonga qaytgan Fayz Tarovat bir haqiqatdan dalolat beradi. Bu buyuk va muqaddas vatanda inson qadri barcha narsadan ustun. Aslida ham har bir insonning orzular ushalishiga, xalqimizning hayotdan rozi bo'lib yashashi yo'lida xizmat qilish ulug'roq maqsad yo'q. Ezgulik, saxovat va mehr-shafqat oyi muborak Ramazon kunlarida Samarqandda yana bir savobli ish nihoyasiga yetkazildi. Obod qishloq dasturi doirasida viloyatning Nurobod tumanidagi Olis Jom qishlog'ida yangi ko'prik qurilib, foydalanishga topshirildi. Gap shundaki, bu ko'prik ancha vaqtdan beri jomliklarni qiynab kelayotgan eng katta muammolardan biri edi, chunki hududdagi maktab o'quvchilari va o'qituvchilari 23-chi umumiy o'rta ta'lim maktabiga borish uchun ilgari omonatgina joylashgan 2-3 yog'ochga baqa 1-2 temir tersak qo'lbola ko'prikdan o'tishga majbur edi. Seryog'in, ayoz, izg'irin kunlarida farzandini maktabga kuzatgan ota-onalar har kuni yurakda 1001 xavotir bilan jigarbandi sog'-salomat qaytishiga ko'z tikib o'tirar edi. Hudud aholisi prezidentimizning Samarqand viloyatidagi xalq qabulxonasiga shu masalada murojaat qilgach, mana obod qishloq dasturi doirasida bu muammoga yechim topildi. Yo'l qirish azaldan savobli amal. Mana shuning uchun mana bolalarimiz, mana qishlog'imizda yashovchi yigitlar hammamiz birgalikda mana shu yo'ldan millatdarmiz. Mana shunda yo'l qurildi, bolalarimiz, nevara-chevaralarimiz hammasi mana shu yo'ldan endi bahuzur o'tib maktabga kelishi ham, ketishi ham xobli bo'lmaydi. Uzunligi 16 metr, eni 6 metr bo'lgan ushbu ko'prikni bunyod etishga 406 million so'm mablag' sarflandi. Mazkur inshootning ishga tushirilishi bilan endi jomliklar farzandini bexavotir maktabga kuzatadigan bo'ldi. Ha, obod qishloq dasturi amalga oshirila boshlagandan buyon jomliklar ham islohotlar samarasini o'z real hayotida seza boshladi. Dastur doirasida yangi va zamonaviy ko'prik bilan birga qishloqning 3,5 kilometr ichki yo'li asfalt qilindi. Ayni paytda mazkur qishloqdagi yana 4,5 kilometrlik ichki yo'l ham asfaltlashtirilmoqda. Bir so'z bilan aytganda, Samarqand viloyatida ham odamlarni hayotdan rozi qilish yo'lida barcha kuch va imkoniyatlar safarbar qilinmoqda. Ularning hayotiy ehtiyojlari, haqli talab va istaklarining amalda qanoatlantirilayotgani esa xalqimizni taraqqiyot, farovonlik va obodlikka erishishdek buyuk maqsadlar sari yanada jipslashtirmoqda.